11 yosh. O'g'lim, xotining juda shashqaloq ekan. Mana shu shashqaloqligini 11 yil oldin erga tegishga ishlatganda, xullas, buni hozircha oying bilmas. Yuragi ko'tarmaydi. Tug'ilgan kuning bilan, o'g'lim. Ahmad dada. Sizni ham dada bo'lgan kuningiz bilan. Uzr. Sovg'a olaman. Sovg'ani kattasini berding, o'g'lim. Rahmat. Yo'lim to'sma yolg'on dunyo, ketib olay, poyin tavof etib olay, to'xta ey xalq, yetib olay, tobut mingan otam mening, hech topilmas donam.